assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz Xo'p, bugun bizda 4000 tadan oshiqroq pul ishlaydigan kanal narxi arzon bo'ladi nima uchun arzonligini videoda batafsil aytaman Xo'p, do'stlar ushbu kanalimiz sotiladi prosmotrlar eng ko'p ko'rilgandan boshlasak eng ko'pi 5000 mingta ko'rilgan ha ko'rinmaydi qilib qo'yibdilar videoi aytdim videolar qayra ketganini videolar ko'rinmaydi qilib qo'yibdilar manbunaqa a degan narsa bor shunaqa bu oldin o'zbek kanal bo'lgan ekan qizig'i g'id o'zbek kanal bo'lgan ekan buni yo'nalishini yevropaga o'zgartirib ko'rmoqchi bo'lganlar yurmagan mana yevropa qilib ko'ribdilar 700 yuzta video yuklabdilar lekin sabrlariga qo'yilib qoldim shuncha yevropaga chunki bitta narsa aniqda do'stlar biz oldindan aytganmiz har safar aytaman o'zbek kanalni yevropa kanal qilish vashe qiyin lekin yevropa kanali bor bez проблем o'zbek kanal qilsa bo'ladi shu narsani bilinglar bu oldin o'zi uz o'zbek kanal bo'lgan ekan qisqasi mana ko'rsanmi yevropa ko'rmoqchi bo'lganlar yurmagan kanal faktiheski yurmagan ko'rinib turibdi ho'p demak shortslari ham bormikan qani ko'raylikchi shortslari ham bor ekan uch yarim mingta просто mana bu yoqda hozir shubhali joyi to'rt ming soat chiqadimi degan joyi qiziqtiryapti meni bir yuz ellik uch soat Xo'p, endi video soni lekin ko'p ekan 700 yuz nechta bo'layotibdi balki hammasini qo'ysa 4000 soat chiqsa kerak manitasi o'chmaganu to'q, po'q, yana qanaqadir videolar bor ekan har xil qisqasi o'zbekcha kanal bo'lgan ekanda menimcha, xudo xohlasa chiqsa kerak 4000 soat endi yaxshi niyat qilib turaylik oxirgi 1 yilda chunki mana 6000 soatlari bor demak nasib bo'lsa chiqadi soat lekin yaxshi pul ishlabdilar umumiy holatda hozirgacha 144 dollar pul ishlagan ekanlar ho'p nima uchun bu kanal arzon desanglar mana shu statistika sabab arzonmas kanalimiz arzonroq do'stlar umumiy holatda shu hop kontentlar masalasini ko'rsak kontentlarimiz asosan funksiya вибор другие ца va конечный заставки ya'niki videoni orqasidan kelganda bu kanalga shunaqa narsa hisoblanadi staji bor odam yriga kanal ko'rinib turibdi bu narsani ko'pchilik bilmaydi chunki Xo'p, <gob>, demak auditoriyamiz nima deyapti auditoriyamiz lekin 28 kunda g'id yevropa bo'lib ketibdi auditoriyamiz Xo'p, 90 kunga nisbatan 90 kunga nisbatan ham 'it yevropa bo'lib ketibdi 365 kunga nisbatan lekin o'zbek baribir o'zbek kanalda bu o'zbek yo'nalishga demak staji bor odam olsa eplab yurg'izsa bo'ladi lekin buni men staji bor odamga taklif qilaman chunki sizni o'chirib qo'yib qilish mumkinda shuning uchun faqat va faqat staji bor odamga tavsiya qilaman shuning uchun kanal narxi arzon statistikasi sabab va videolari sabab staj talab etiladi do'stlar ho'p keyingi narsa kanalimiz narxi bir yuz yüzü... bir yuz yüzü... bir yuz o'n to'qqiz dollar qo'yamiz do'stlar manimcha eng arzon sotuvdagi kanalimiz mana shu bir yuz o'n to'qqiz dolar kонкрето oladigan odam bo'lsa telegramdanaloqaga chiqaverasiz atsen yo'q lekin aytib qo'yiyg asen o'zinglar olgndan keyin izminit qili olasiar staj bor odam bolsa uni o'gartiri oladi shuniguchu stas kerak bu kanalga oladiganlar telegramdan aloqaga chiqaveramiz salomat bo'ligng